Mana shu narsa galagen teshishimizga yordam beradi desam ishonasizlarmi? Videoni ko'ringlar, hozir ko'rsataman sizlarga. Xo'p, mana shu joyga galagen qo'yganmizda, keyin yonida osma chiroqli bo'lishi kerak edi. Endi osma chiroq bo'lmayapti, endi mana shu joylarga galagen qo'yib yuborishgan. Shuni qo'shib yuboriladigan bo'ldi. Endi bu yerda profil reka borligi hisobiga tesha olmaymiz, teshadigan bo'lsam bizga to'g'ri keladi. Buning uchun mana bu narsani metaliga qo'yib olamiz. Bu yerda profildan qilishga hozir tekshiramiz. Buni yoqib qo'yganmiz. Mana yonida knopkasini bosamizda uni patolog ushlab turib, mana bu yerda profili bor. O'zi mashki belgilab qo'yishgan ekan bolalar, biz endi minorga sal surib yubordik. U yoq razmerlarni o'ynatib yuboramiz shunga qarab. Navoda reka bo'ladigan bo'lsa, rekaga ham qo'yib olsa bo'ladi ham yerda. Bu mana 4 simlarniki. Keyin qalalarni bilsangiz ham bo'ladi. Mana shunaqa ishingizni oson bitirib olsangiz bo'ladi. Ortiqcha profillarni, rekalarni biz yurmaysizlar. Shunaqa qiziqarli ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga obuna bo'lishni unutmanglar.